Hozir esa darsimizni birgalikda bir ajoyib ta'lim o'tkazamiz. O'tilgan mavzulardan ot esuvchi qo'shimchalarni o'tdik biz siz bilan darsda. Shu ot esuvchi qo'shimchalar mavzusidan ta'lim o'tkazamiz. Qanday qo'shimchalarimiz, ot esuvchi qo'shimchalarni qanday eslab olamiz? Qanday? Jila, kordosh, loqzor. Judayam. Mana shu, o'tir qizim. Mana shu qo'shimchalarni qo'shgan holatda hozir sizga 5 ta guruhga ajratib, 5 ta guruhga mana shu qog'ozlarni beraman. Bu qog'ozda tasvirlangan rasmlardan foydalanib siz ot yasovchi qo'shimchalarni qo'shib yangi so'z hosil qilishingiz kerak bo'ladi. Tushunarlimi? 5 minut vaqt beradi. 5 minut vaqt ichida qani ko'ramiz, qaysi guruh ko'proq so'z hosil qila olar ekan. Tushunarli bo'ldi? Tushunarli bo'lsa, guruhlarga bo'lamiz va qog'ozlarni tarqataman. Xo'p, hamma o'quvchilarimiz, guruhlarimiz tayyor bo'lsa, unda vaqtimiz ketdi, boshladik, ketdik. Qani, tez tez. Xo'p, vaqtimiz chegaralangan, bilasiz, bo'ldi. Hammamiz joy-joyimizga o'tirib olamiz. O'tirib olamiz. Bittadan, har bitta guruhdan bittadan o'quvchi chiqadi. Qani, yozgan so'zlarni tahlil qiladi. Qani? Xo'sh, yasalgan so'zlar haqida. Ketdik. Birinchi Shabnam o'qiydi. O'q, Shabnam. O'tinchi, traktorchi, daraxtzor, paxtakor, partadosh, sinfdosh. Nechta bo'ldi? Oltita. Oltita. Ketdik. Traktorchi, o'tinchi, daraxtzor, paxtakor, partadosh, dengizchi, toshloq. Nechta bo'ldi? Yettita. Yaxshi. O'tinchi, samolyotchi, daraxtzor, paxtazor, traktorchi. Yaxshi. Nechta? Beshta. Beshta. Zo'r. O'tinchi, samolyotchi, dengizchi, paxtakor, toshloq. Nechta hammasi bo'lib? Oltita. Traktorchi, o'tinchi, partadosh, daraxtzor, paxtakor, suvloq. Nechta bo'ldi jami? Oltita. Demak, eng ko'piniki Ruxshonaniki. Eng ko'p so'z ot yasovchi qo'shimchalardan, demak, so'zlarni hosil qilishgan yangi so'zlar. Demak, Ruxshonani guruh o'rnidan turadi. Qarsak chalib qo'yamiz o'quvchilarga. Yaxshi, zo'r. Hammangiz ham yaxshi qilgansiz, lekin bular eng ko'prog'ini so'zlarni hosil qilishgan.